Mashina olaman, 15 ming. E, ke, tushmay, mana shu ikkala soatda reklama qilib berasan, xolos. Mana. Yo'q. Nimaga uyatasan? Berardim lekin. Bersam qilib berasan. Hı? Bermasam qilib bermaysan. Sen aynak olishing kerak. Nima olishing kerak? Mashina. Mana shuni olib berishi kerak edi, dadam olib bersin deb aytasan. Hey. Mashina olaman, 15 mingga berasiz. Do'stlar, biz Instagram sahifamizda o'z faoliyatimizni yurgizishni boshladik va bolajonlarimiz uchun soatlarimiz bor, smart soatlarimiz, sim karta tushadigan soatlarimiz. Bular ota-onalar uchun yanada yaxshiroq bo'ladi. Xudo xohlasa, ota-onalar qayerda, bolajon qayerda yurganini bilib turishadi. Telefon qilsangiz, видеосъёмка dan telefon qilsangiz bo'ladi, oddiy звонок dan telefon qilsangiz bo'ladi. Bularni, Xudo xohlasa, bolajonlarga taqib qo'ysangiz, siz ham bexavotir yurasiz. Hozirda nima bo'lyapti? Ko'chalarda har xil holatlar bo'lyapti. Bularni modellari ko'p. Instagram sahifamizdan kelsangiz, yanada arzonroq qilib beramiz. Xudo xohlasa, siz istagan turdagi aksessuarlarimiz bor.